Yo, assalomu alaykum barcha kutuvchilarimizga yangi epizodimga xush kelibsizlar. Nima deb o'ylaysiz? Niderlandiyadagi eng arzon universitet qaysi universitet? Hop, University of Amsterdam. No, I don't think so. Bunaqa deb o'ylamayman. The Hague University of Applied Science. Yo'q, Gax universiteti emas. Balkim University of Twente. Yo'q. Hozirgi bu men aytmoqchi bo'lgan eng arzon universitet to'g'risida oldindan video qilganman. Bugungi aytib o'tadigan universitetim, ya'ni informatsiya berib, bu aynan Wittenborg universiteti. Da, Wittenborg Niderlandiyadagi eng arzon universitetlardan. Nima uchun? Hozir bilib olamiz. Boshladik. Wow, qaraylar mana bu. Go'zalligiga baho beringlar. Wow. Wittenborg Universiteti 1987 yili H. Neykamp degan Dutch biznesmen tomonidan o'ylab topilgan universitet tashkil etilgan. To'g'ri, birinchi anaqasi kampusi Deventer degan shahrida bo'lgan, lekin 2010-yilga kelib Apeldoorn hozirgi o'zi aytgancha ikkita kampusi bor Niderlandiyada. Shulardan bittasi Apeldoornda, bittasi Amsterdamda. Shu Apeldoorndagi kampusiga 2010-yilda asos solingan, ya'ni ko'chib o'tilgan. 2011-yilgacha faqat Dutch, ya'ni Niderland tilida dars bergan. 2011-yildan boshlab ingliz tilida ham programmalarni yo'lga qo'yishni boshlagan. Hozirgi kunda bu universitetda ko'plab fakultetlar mavjud. Bakalavr uchun, magistratura uchun, agar kimda-kim 11 yillik ta'limni tugatgan bo'lsa, ular uchun foundation programmalari ham bor. Xo'p, bu universitet taklif qilayotgan programmalarga to'xtaladigan bo'lsak, bular logistika ham bor, biznes ham bor, turizm ham bor, ekonomika ham bor. Sizga kerak bo'ladigan, ya'ni nima deydi, hayotda biznes uchun kerak bo'ladigan любой soha bor. Bu universitet talablariga to'xtaladigan bo'lsak, Wittenborg universiteti sizdan nimalar talab qiladi? Birinchidan, sizdan IELTS. IELTS kamida 5.5 bo'lishi kerak. IELTS bo'lmasa, til kursiga borsa bo'ladi-yu, lekin studentni o'ylantirib qo'yadigan joyi bor, ya'ni, masalan, uchun til kursi bilan keyingi yil bakalavr yoki qanchadir muddatdan keyin bakalavrga o'tasiz-ku, bir bakalavr bo'lsa bakalavr, yo'lmasa magistratura, shu o'tganingizdagi summani ham to'lash kerak, ya'ni til kursini ham pulini to'lash kerak, keyin o'sha bakalavr bo'lsa bakalavrni ham sana pulini to'lab qo'yish kerak 1 yillik. Xo'p, keyingi talabi bu 12 yillik ta'limni tugatgan bo'lish kerak. Har yili bor, bizda hozir 11 yillik ta'lim ketyapti. Oldin kollej bo'lardi, 12 yil bo'lardi, 9 yil mayta, 3 yil kollej, 12 yil bo'lardi. Hozir faqat 11 yil o'qishyapti, lekin shuni evaziga hozir Yevropani ko'p davlatlarda foundation majburiy qilib qo'ygan. To'g'ri, Polsha, Latviyada majburiy emas, lekin Gollandiya, yana Germaniya, yana bir qancha universitetlarda, masalan, Italiyada, ularda ham foundation majburiy. Endi buni pluslarini sanab o'taman. Qanaqa pluslari bor? Wittenborg pluslaridan, xo'p, Wittenborg pluslaridan birinchisi bu kontrakt arzonligi. Niderlandiya uchun kontrakt, misol uchun 9000 qanchadir. Endi bu hammani sohasiga bog'liq bo'ladi. 9000 deb olaylik, mayli. 9000 narx bu Niderlandiya uchun вообще bomba narxdi. Xo'p, keyingi plusi Niderlandiyaning imini mana shu Wittenborg universiteti o'zi sizni viza bilan ta'minlaydi. Ya'ni xudo xolisa sizda viza olishdan muammo bo'lmaydi. Misol uchun viza qanaqa qilib olinadi, qanaqa dokumentatsiyalar, boshqa mana shunaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilasizlar, xudo xolisa u yog'ini telefonda gaplashamiz yoki ofisga kelsangiz, ofisda informatsiya berib, xudo xolisa kontrakt tuzgandan keyin hammasini tushuntirib o'tamiz sizlar bilan. Xo'p, yongiz, bugungi shular. Agar kimda qanaqadir savol bo'ladigan bo'lsa, meni Instagramimdan yozsanglar, xudo xolisa javob beraman, yoki mana shu nomerlarga yozsanglar ham, telefon qilib so'rasanglar ham javob berishadi, informatsiya berishadi, xudo xolisa. E'tiboringiz uchun rahmat, kanalimga obuna bo'linglar, savollaringiz bo'lsa yozib qoldiringlar, xudo xolisa keyingi epizodlarda ko'rishguncha, tot siz yongiz.